السلام عليكم. Biza bugun retritimiz oxirgi kuni. Allaniyada bo'layotgan retritimiz. Bu yerda qizlar bilan uchrashib, ularni jarayonlari, ularni to'liq kelish yo'lidan boshlab hammasi haqida o'tilgan jarayonlarini, yashab o'tilgan hamma yo'lini, bugungacha bo'lgan hamma yo'llari, ne to'liq retrit hammasi haqida gaplashamiz. Chunki bu yerda kelayotgan ishtirokchilar bizada 2-3 yillab o'qishyapti kurslarimizda va hammasi haqida istalgan kurslar haqida ma'lumotlar olishingiz mumkin. Kurslarda bo'layotgan jarayonlar, o'tishlar, transformatsiyalar, to'g'ri keladigan, to'g'ri kelmaydigan, matritsiyaga oid, matritsiyaga oid bo'lmagan jarayonlardan qanaqa qilib yashab o'tganligi haqida to'liq o'rganib chiqamiz. Hozir bizada Ariel saraya. Iroda hozirgi saraya yerdagi ismi Iroda Haydamatova. Bizada psixologlar tayyorlov kursimizda kurator. Birinchi intervyumizni olamiz ulardan. Canım benim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hammalaringizga. Nima? Sizga kiramiz. O'zingiz 8 kunim sizda edi. Yana sizda. Ha. Iroda, kelganingizdan boshlab gapirib bering bizga. Chunki hech ko'rishmaganmiz-da. Iroda bilan biz hech qachon ko'rishmaganmiz. Qaysi kursdan boshlab bizga kelgan bo'lsalar, nima bilan boshlab kelgansiz, qanaqa kelgansiz? Men 2017-2018 yillarda Farg'onaliman o'zi. Farg'onadan jiyanim Norbekov markaziga borib o'qib kelishgan oilaviy. Keyin shu rosa havasim ketgan. Biz Farg'onada shunaqa psixologik sentrlar yo'q-da, bo'lganda o'qirdim deganman. Chunki hali o'zimni anglamagan, oliy ma'lumotli diplomim bor, ishlardim, jamiyatda o'rnim bor, lekin o'zimda o'zimni o'rnimni his qilmagan edim. Qandaydir ongsiz hayot tarzini aqlda bo'lgan edi. Keyin shu jiyanimdan rosa havasim ketdi, lekin men Toshkentga borishga imkonim yo'q dedim. Qani edi, menda iloji bo'lganda Toshkentga borib o'qirdim, shu psixologlardan konsultatsiyalar olar edim deganimda, keyin jiyanim aytdiki, yangi bitta psixologni kanaliga ulanib qoldim, Shahnoza Maqsuma degan, xohlasangiz sizni ham qo'shib qo'yaman, ko'ring, yaxshi narsalar beryapti dedi. Shu jiyanim sababchi bo'lib ulanib qoldim. Keyin hatto savol javoblar kuzatardim, hammanikini eshitib o'zimga xulosalar chiqarib, и oxirisida siz qalbga yo'l bilan qirolichalik, qalb xotirjamligi и qirolichalik kursini qo'yganingizda qalb xotirjamligini eshitganimda, umuman hayot boshqacha ekan deganmanda, odamlarni orzusi amalga oshar ekan, demak odamni hayoti umuman o'zgarishi mumkin ekan. Men o'ylardim, hammani o'zini orzulari bor, xohishlari bor, ular o'sha orzuligicha xohishligicha qolib ketadi, bag'da jamiyat qanaqa yo'naltirsa xuddi shunday yashash kerak va bu eng to'g'ri yashashdirdimu, lekin o'zim qoniqmasdim hayotimdan. Keyin unaqa emas ekan, xohlaganimdaqa yashasam bo'lar ekan, ruxsat bor ekan, amalga oshirish ham mumkin ekan deb juda katta ta'sirlanish bilan eshitganman. Keyin shunchalik eshitib ham qolavermasdan o'sha qalb xotirjamligini tanigan bilganlarimni ko'rdim, o'tkazib olib aytaverardim, o'tiraverardim. Keyin o'sha paytda tomoq burun allergiyam juda kuchli edi, lekin menda erkin bironta joyga chiqish imkoniyati mavjud emas edi, yoki ota-onam bilan yoki turmush o'rtog'im bilan Toshkentga ham, hattoki shunaqa holatda hayot kechirardim. O'sha birinchi marta shulardan keyin o'zimga tortib olganim Zomin sanatoriyasiga o'zim ikki borib dam olganman. Bu ikkita farzandim bilan ayol sifatida ularni uyda qoldirib, masalan kelinchak sifatida desak ham bo'laveradi. Chiqish men uchun juda katta matritsani yorish bo'lgan. Umuman vodiy uchun, o'zimni qarindosh urug'larim, yaqinlarim uchun birinchi marta shunaqa boshqa, umuman 10 soat bizgacha, 10 soatlik yo'lga chiqish bo'lgan. Chiqqanimdan keyin, demak ayol alohida shaxs ekan, inson ekan u. U faqat ona, xotin,
kelin mas ekan, uni o'zini hayoti bor ekan, shaxsiy chegaralari degan tushunchalari kelgan и ayollikka juda qattiq ochilishim kerakligini tushunganman. Juda keng, juda yopiqligim, robotdaqa yashayotganligimni ayol sifatida hali o'zimni to'liq his ham qilmaganman и namoyon ham qilmaganligimni his qilganman. Keyin уже orzular amalga oshadi, imkonli hamma narsani ilojisi bor. Shunchaki butun umr bolalarga как nyankadaqa faqat javobgar bo'lib o'tmasdan ularda ham erkin yashash mumkin ekan deb keyin endi chet elga chiqishim kerak. Chunki böyle erkinroq o'zim ishlanmagan qismlarimni begona odamlarda bemalol muloqot jarayonida ishlab olishim mumkin deganmanda i nimada grant bo'yicha o'qish e'lonini ko'rib qolib Hindiston davlatiga topshirib ko'rganman. Haqiqatda o'sha joy menga kerak bo'lganligi uchun man uchun mesta sila desak ham bo'ladi, uyg'otuvchi joy yoki o'zimni vazifamni ochib beruvchi joy deyishim ham mumkin. Shu joyga ko'pchilikdir ichidan bitta man tanlanib ketganman. И bu ham hayotimda birinchi marta boshqa davlatga hech qanaqa hamrohsiz bitta o'zimni bir oylik sayohatim bo'lgan, ham o'qish. И o'sha joyda haqiqatda juda katta ochilish bo'lgan. Chunki bironta ham o'zbekistonlik odam yo'q edi. Umuman boshqa davlatdagilar. И man o'sha o'zimni qalb xotirjamligi, qirolichaligi yo'ldan xayolimda o'zimni psixologga solgan edimda. İkkita kursni bitirib, o'zim psixologman deb. Keyin men psixolog o'zini bunday tutish kerak, bunaqa paytlarda o'zini bunday tutish kerak deb men ancha o'sha vodiy matritsasidan chiqqanman. İnsanlar bilan muloqotda, dars jarayonlari erkin bo'lgan judayam. Katta o'zgarish bilan qaytib kelganimda uyiga umuman O'zbekistonga tushalmaganman. Boshqacha hayot mavjud ekan deb. Tim bo'lmay mani o'qishim именно shu jinslar o'rtasidagi munosabatlar, ayollarning jamiyatdagi o'rni, shunaqa mavzular bo'lganligi uchun ham boshqa davlatlarni ayollariga solishtirib turib, umuman nima house holati juda ham kuchli kuchayib ketgan. Lekin o'sha paytlarda sizni kuzatardim-u, sizga to'lov qilib o'qishga men hali o'zimga ruxsat berolmagan edim. Juda qimmat deb o'ylar edim va quruq gap deb tushunardim-da bu bilimlarni. Endi faqat gapirganiga odamga shuncha pul to'lashi bu aqlga sig'maydigandirdim. И keyin kichkina kichkina psixologlardan o'sha oddiy oddiy kursda 3 kunlik, 1 kunlik, 7 kunlik kurschalardan boshlab o'sishni boshladim. И keyin oxirisida shu sizni shogirdingiz Sevara Shuhratovnani kurslarida o'qiganimdan keyin butunlay shu psixologiyada o'qimasam bo'lmas ekan dedim. И ulardan nam yo'q bo'ldi. Qaysi psixologda o'qisam sizda bor, shu nima предназначениеңізде bor. Xohlasangiz bo'lishingiz mumkin dedi. Bunday olib qaraganda savollarim o'zimni hayotimdagilar arzimasga o'xshab tuyulardi boshqalar uchun. Masalan, farzandlaring sog' bo'lsa, bor bo'lsa, turmush o'rtog'ing yaxshi holati bo'lsa, o'zingni ishing bo'lsa, sevimli kasbing, yashar shu hayotingda, nima kerak senga yana deyishlari mumkin edi. Lekin bu kengligim meni hech ham qoniqtirmas edi. Umuman boshqacha yashash kerak derdim. Ikkigin oxiri shu prof kursi o'qishga qaror qildim, lekin shu darajada bu qattiq ketganki, o'sha paytda prof kursda narxini to'lashda juda qizg'anchiqligim tutganda, oyligim ham yetmas, masalan, 2 ta 3 ta oyligimni qilishim kerak edi. Keyin tillalarimni sotishga qaror qilganman. И menda hamma u narsalar endi ota-onamdan sovg'a sifatida kelganligi uchun ularni ruxsatisiz sotolmasdim, o'zim pulimga kelmagan. Keyin shunda ularga aytganmanki, agar masalan men hozir bironta tuzalmaydigan og'ir kasal bo'lsam ham shu narsalarni sotib davolanishim mumkin yoki sizlar menga shuncha pul sarflashlaring mumkin. Shuning uchun tasavvur qiling, rak bo'lganimdan ko'ra mana shu kurslar sotib olib o'qiganim yaxshiroq deb tushuntirganman-da. Hech nimani kutmanglar. Men bu kurslarni shuncha narsani sotding, shuncha pul sarflab o'qiding, endi psixolog bo'lmading-ku yo bilimlaring bilan hech nima o'zgarmadi-ku demanglar. Bu pullarni shunchaki qizimiz yo'qotib qo'ydi deb savr qilinglar. Hech kim ishtimani umid qilmasin mendan deganmi? Qandaydir shu o'zim ichimda ham bo'lganda ishtima olmasam ham roziman shu kursdan. Mayli, ishtima olmay, lekin men bilishim kerak shu narsalarni degan
qaror Emin bilan qo'shilgan erkinlikni qaysi videodan bilganmiz? Ha, manda qiziqtirgan savol, siz o'sha tanigan 2017-2018 yillarda o'sha qirolichalik yo'lda turmush o'rtog'ingiz bilan tushgan rasmingizni qo'ygandingiz. Baxtli ayol timsolida ko'rgan edim. Qarasam o'sha nimachala fragmentchala bittasida mani ajrim holatim bo'ldi. Buni dadam juda qattiq og'ir qabul qilishdi. Man ular tushundim dediz. Menga bu juda ham hayratli tuyuldi-da, chunki bunday qaraganda farzandi bor, risoladagidek oila, ajrim. Yana shunday ajrimda ota-ona qabul qilmasa ham farzand ruxsat beryapti. Vaqti kelib ota-ona ham bu bilan kelishyapti, dedim. Bu erkinlikka qanday chiqdi? Ha, qanday bunaqa bo'lishi mumkin degan narsa bor. Chunki bizda ha, umuman tortinishsiz aytyapti dedim. Menda endi asosiy nima, turmush o'rtog'im bilan talab ongi juda kuchli bo'lgan. Talablarim juda kuchli bo'lgani uchun men o'ylardimki, biz yashalmaymiz, biz ajrashishimiz kerak deb o'ylardim-da. Keyin ajrashishga ikkita bola bor. Ota-onam umuman rozi emas. Turmush o'rtog'im ham o'zim ham xullas nimamiz, ongimiz tushmaydi dedim. Lekin ajrashib ketgan o'zimni kuchim ham yetmasdi-da, keyin shu meni rosa qiziqtirgan. Qanday bu ajrim holati? Hammasi joyida ketyapti. Ajrim holatida ayolning rivoji juda joyida. Mana buni bemalol aytib berishyapti. Masalan, turmush o'rtog'idan hech qanaqa tazyiq yo'q yoki jamiyatdan. Hammasi yaxshi deb shu qiziqish bilan kirib kelganman o'zi prof kursga. Ha. Men zapis shaklidagi guruhga qo'shilganman-da. Aynan bu patogdan siz jonli o'tmayotgandingiz. Keyin o'quvchilardan so'rardim. Ajrashgan haqida fragment tagida yozilgan edi. Prof kursdan anaqa fragment deb yozilgan edi videoni tagiga. Shunga nima degan? Ajrashish darsi qachon gapirishgan? Aynen. Şu mavzu kaçan gapirishgan? Ular işte iki de bosqichlik edi. İkinci kursda gapirilgan. Oxirrog'ida. Tezroq o'zlashtirishim kerak shu darsni. Tezroq o'sha yetgacha yetishim kerak deb. Juda katta. Masalan, sheriklarim menda 6 oy oldin qo'shilib ham, ular hali yakunlanmagan edi. Hatto o'zining topshiriqlari bor edi. Men ulardan juda tez 3 oydanmiki hamma topshirig'ini ham yozib, shu darsni tezroq o'zlashtirishim kerak. İkin korreksiya darsi bo'ldi. Birinchi korreksiyada men o'zimni vaziyatlarimni aytganimda siz aytdingizki, dam kerak o'rtada. Turmush o'rtog'ingiz bilan, ha, turmush o'rtog'ingiz bilan munosabatlaringizda qanchada bir muddatga dam olinglar. Balkim 6 oy, balkim 1 yil. Ikkigin o'ylab ko'rasizlar. Agar bir-birlaringiz odamlaringiz bo'lsa, birga yashashlaringiz kerak bo'lmasa, ajrim kerak dedingiz. Endi men u prof kursi o'qiyotganim uchun o'zimcha yo'lga qo'yib oldim endi. Endi qanday ajrashishim mumkin? Endi oldini konflikt, ikkovimiz urushamiz, boshqa mana urushyapman, endi yashamasligim kerak deyman. Hozir katta turmush o'rtog'im bilan bunday tashqaridan qaraganda juda bir-birimiz tilimizni topgan deymde. Sokin holat, o'zidan o'zi kechirasiz. Biz bir-birimizdan dam olib turishimiz kerak ekan 6 oy yoki 1 yilga desam, bizi nimamiz bo'yicha olib qarasam, masalan, vodiy bo'yicha ota-onam ham sanjindimisan, hali ajrim uchun katta janjal bo'lishi kerak. Juda qattiq shunaqa bo'lishi kerak ediki, hali hamma bir-birini qoralab, ha, ko'rgani ko'zi yo'q, umuman uzilib ketish kerak deb, o'shuning uchun bunaqa dam bo'lmasa kerak deb hayron bo'lib qo'ydim. Keyin siz aytdingizki, sizda chuqur yo'lingiz, o'qing yuqori ongli kurslarga ham, aynan yaratuvchi ongli platformasi kurslarga ham dedingiz. Men u haqida umuman tushuncham ham yo'q edi. Ha, boshdan qo'shilmagandingiz unga? Yo'q, qo'shilmagan edim. Nima? Birinchi kursdanmi qo'shildingiz? Yo'q, birinchi kursni yakunrog'ida, oxirrog'ida. Ha. Bu nimaligini ham bilmas edim. Chunki hali men o'zi uch o'lchamni to'liq o'zlashtirmay, men 4-5 o'lchamlarga asoslanib ketgan prof kursda edim. Ana birdan kenglik tez-tez bo'layotganligi uchun yuqori ranglik haqida 9-chi o'lchamdan tomon haqida ma'lumotim ham hech nimam yo'q edi. Taklifingizni o'ylab ko'raman dedim. Shunaqa shu darsdan keyin hech qancha o'tmay shunaqa vaziyat yaraldiki, o'z-o'zidan alohida yashashga olib boradigan ongsiz vaziyat yaraldi. Biz shu birdan turmush o'rtog'im bilan alohida holatda yashashni boshladik. Ya'ni siz oyingizda, dadangizda? Yo'q. Oldin shunaqa edi. Uyimga ketib borardim. Bu safar yo'q, men shu katta ayolman, alohida yashashga haqqim bor. Farzandlarim ham katta.
dedim. Ben başka alakada uyda durdum. Turmuş ortağım başka uyda duruşta. Ki yine bana şu cereyanda ben prof kursdayım yakulladım. Bir ikisini iyi okuşum gerek, devam etişim gerek. Ne bu sayandım. Aynen şu vaziyette daha ben işten hem boşa geldim de. Moliyevi taraftan hem ham turmuş ortağımla yaşamayapman, ham işten boşa geldim. De qarasiz o'sha to'xtab qolishim kerak edi, yashashga imkon yo'q, lekin shunaqa qildimki, oxirgi pulimga o'sha yaratuvchi ongiga to'lov qildim. Birinchi kurs yakunlanayotgan edi. Men zapis sotib olib eshitaveraman, arzonroqqa deb. Shuni aytib o'tdim, har doim skidkali kurslaringizni olaman deyman. Aynan men oladigan payt shunaqa tiqilinch keladiki, aynan skidka mas vaqtiga to'g'ri kelardi-da doim. Keyin admin aytdiki, yo'q, mana shu bo'layotgan guruhga oxirgi bo'lsa ham, shu 3-4 ta dars qolgan, shunga qo'shiling. Skidkasiz bo'lsa ham, sizga aynan shu kerak dedi. To'liq ishonchda ham bo'ldi deb o'sha oxirgi pulimni to'lab qo'shildim. Ma'lum bir vaqt rostdan bir-birimizdan dam oldik, lekin butunlay uzilib ketmadik. Masalan, munosabatlarimizni juda ham zo'r joyga olib chiqib oldik. Ya'ni biz bir-birimizga majburlikdan emas, do'stona munosabatga o'tdik. Farzandlar uchun ha, kelishish, o'zimizni hurmat qilishni o'rgandik. Bir-birimizni hali ayblamasdan, masalan, o'sha o'zbekchasiga janjallar, sen dayib, men dayiblar bo'lmadi. Juda o'sha ancha muddat yashamagan bo'lsak, buni juda chiroyli yashadik. Masalan, tashqaridagi odamlar ko'rishdi, bunaqa periodda odam o'sha ajrashish kerak, dam olyapti bir-biridan. 8 oy yashamagan bo'lsa, deyishdi, lekin bizda munosabatimiz juda do'stona. Haqiqatan. O'rtog'ingizda ham boshqa hech kim yo'q, sizda ham boshqa hech kim yo'q. Ha. Juda do'stona bo'ldi. U ham o'zini ishini, oilaviy hayotini, o'zini o'zligini hamma joyini tartibga qo'yib oldi. И shu vaqtda men ham shu tomonlarimizni juda tartibga qo'yib oldik. И kelishib o'sha joyda birga yashab kelishalmas edik. Alohida yashayotganda juda katta kelishuv bo'ldi bizda. Bir-birimizni juda hurmat, ongli hayotga o'tish bo'ldi. Garmoniyaga kelishim ikkinchi bosqichidan boshlandi. Aynen, ikinci kurs kısmından başlandı. İkinci kurs yakundan keyin, üçüncü kursda keyin biz yana qaytadan birga yaşadık. Bitta uyda yaşadık demoqchiman. Ungacha alohida uyda, o munosabatlarimiz bor edi. Ta'minlab turardi. Ha, ta'minlab turishardi, xabar olib turishardi, kelib gaplashib, do'stona hammasi. Dam olgani borardik qatlargadir bolalarimiz bilan, lekin bitta uyda emas edik. И o'sha jarayonda turmush uchun bu juda ha, hech kim tushunmas edi. Masalan, orqa varotdan gapirish ajrashib ketibdimi desa, bizning munosabatimiz bor. Yashayaptimi desa, bitta uyda emasmiz. Tushunarsiz narsa bo'ldi-da, bu qanaqa ahvol bu, nima bu? Deyishib juda ko'p qiziqish bildirishdi. Keyin oxiri hamma meni bilib qolgan edi, xarakterim, qarindosh urug'larimdan. Bu eksperiment o'tkazyapti, bu psixolog, bu hamma narsada eksperiment qiladi. Уже eksperiment tugasa, o'zi qaror qiladi, deyishdi. Ya'ni hech kim meni birga yasha yoki ajrashib ketdi, majburlagani ham yo'q. Hozir. Ha. Hozir 4-chi kursni bitirdingiz. Ha. Jangi 4-chi kursni bitirdingiz, yana master kursdasiz. Hozir holat qanaqa? Kurslar bilan o'sha 4-chi kursgacha garmoniyani shakllantirdingiz ancha buncha. Endi holat qanaqa? Umuman keng spektrda. Hozir munosabat. Hozir shu darajagacha kelganki, men ongimni kengaytirmasdan yashashdi, menga qizig'i yo'q. Ya'ni birinchi navbatdan erdi saqlab qoli, bolalarni kelajagi yoki o'zimmi, jamiyatdagi o'rnim, bunaqa narsalar emas. Birinchi navbatda insonni ong kengligi. Hamma inson faqat oiladan iborat emas, faqat oilasi bo'lsa inson degan narsa emas yoki jamiyatda o'rni bo'lsa inson degan narsa emas. Ya'ni bular nima desek bo'ladi? Solda tushuntirsam, bizi jamiyat uchun mana shu yerdagi programmalar uchun bo'lishi shart bo'lgan narsalar. Faqat oila bilan statusi belgilanadi insonni, faqat jamiyatdagi rivoji bilan statusi belgilanadi yoki tashqi ko'rinishi, chiroyi, nimadirlari bilan.
Yok, bunlar ikkilemçi narsaligini düşündüm. Birinci narsa bu insanın ongli rivojligini düşündüm. Albatta o'zini juda chuqur anglashi shu bilan birga uni yaratgan yaratuvchini chuqur his qilib anglashi kerakligini tushundim. И shartsizlikka to'liq o'tdim deyman, lekin juda katta переход qildim shartsiz o'lchamga. И oldin masalan o'sha turmush o'rtog'imga faqat jamiyat nazari, aql nazari bilan qaraganman. U haqida o'ylaganda bunaqa kelishib gaplashib bir narsani kelishib olishmasdi, faqat talab bilan boshim qizigan holatda qarardim. Hozir turmush o'rtog'imda bu g'alati tuyulishi mumkin, man shaxsni yoki inson emas, ruhni ko'rishni boshladimda juda chuqur ko'raman. Masalan, uni og'riqlarini, uni vazifalarini, uni manga, farzandlariga qilayotgan fidoyiliklarini ko'raman. Qanaqa yo'llarni bosib o'tganligini. Oldin faqat turing, shu o'rtalarda davom etib ketamiz hammamiz yana. Oldin olinyapti. Man bitta ularni bosib o'tirib turgandim, bo'ladi. Oldin turmush o'rtog'im juda aqlli, o'zi kuchli shaxs jamiyatda, inson sifatida. Man uni o'ylasam boshqarishga harakat qilardi ekan. Hali qiladigan boshqa ishim yo'qligidan uni qarorlariga aralashgan, uni rejalariga aralashgan. Umuman Munosabatlariga. ha, hamma narsa munosabatiga aralashgan. Masalan, u aralashtirib qo'ymagan taqdirda ham man baribir fikrda aralashib turar edim. Masalan, so'zma so'z aralashmasak ham energetik tarzda un bilan birga edi-da fikrim. Umuman shu tomonlarini qo'yib yuborganman. O'sha jihatda keyin agar o'sha aralashib turganimda biz begonadek yashagandik. Hozir bir butunga kelishni boshladik. Man uni umuman tinch qo'yganimda uni qarorlarini hurmat qilishdi. Hamma narsada o'sha ilohiy qonunlarga, borliq qonunlariga ko'ra hayot kechirishdi i chuqur unga erkinlik berishdi boshlaganimdan keyin bir-birimizni to'ldirishni boshladik, kam joylarimizni. Haligi unda yo'q narsalarni man unga berishdi, manda yo'q narsalarni u menga berishdi boshladi. Man yo'l berdim uni, man o'sha sayoz qismlarimni to'ldirishiga. Shu bilan birga men ham unikini to'ldirishni boshladim. Ya'ni u oilani jamiyatdagi to'ldiruvchisi, rivojlantiruvchisi desek, men uni ruhiy tarafdan to'ldiruvchisi, rivojlantiruvchisi, qo'llab-quvvatlovchisiga aylandi. Inyan energiyasiga xuddi kelgan holatimizni his qildim-da. Keyin aytdim, masalan, agar turmush o'rtog'im bo'lmaganda man aynan mana shu ruhiy rivoj yo'lida ketolmas edim, chunki jamiyatda ushlab qolishim kerak bo'lardi, hamma tomonlama xuddi erkak ayolga aylanib qolishim kerak edi. Hozir u jamiyat tarafida juda yaxshi man поддержка qilganligi uchun man aynan ruhiy rivoj tarafida juda chuqur ketolaman. Yaratuvchi ongi kursi bilasiz, hammada qanday xil fikr uyg'otadi. Nomi ham yaratuvchi ongi. Sizda qanday fikr uyg'otgan? Uni u shu qadar xavflimikan? Ha. U birinchi man o'zi qo'shilganimda umuman tushunmaganman, nima gapirilyapti, nima deyapti, shuni o'ylaganman. Просто shexina o'yin qilib nima kelsa yosh bolachalar ichidan kelgan tilda gapirib ketaveradi, shunaqa gapiryapti gapiryapti. И oxirisi 4-kursni bitirganda, bizlar 2 yil loq qildik botlashdikmi, odamlar shunchalik ahmoq, mana hech nimani tushunmasa ham eshitib o'tiraveradi, mani og'zimga nima kelsa man gapiraveraman, bular shunchaki anqayib, bu xudo nima desa haq bu, deb eshitib o'tiraveradi, deb umuman miyam olmagan. Juda ko'p ikkilanishlar bo'lgan, lekin nimagadir shunaqa his ketar edi, man shu kursda baribir o'qishim kerak, qani oxirigacha boraveray-chi, mayli vaqtimga kuysam ham, mayli umrim o'tsin, mayli pulimga kuysam ham,
Lekin bor oraya chiqqan oxiri nima bo'lar ekan? Bitta narsa bor ediki, keyin boshida tushunmagan bo'lsam, keyin diniy qo'rquvlar ko'tarilishdi boshidan. Chunki bizni vodiyda diniy matritsani o'ziga xos yo'nalishi bor-da. Masalan, biz juda taqvodor ko'rinishga ega bo'lmasak ham, lekin juda mahkam ichkaridan, ichkaridan juda tor tushunchalar juda mahkam ushlab qolingan joylari bor edi. Shu joyda menda nima bo'lgan, sizni shu darslaringizni eshitganman-ku. Bilardim diniy tushunchalar juda chuqurligini, oilangizda ham shu narsa borligini. Shuning uchun sizni yomon yo'lga boshlashingizga ichimda nima bor edi-da, naqa qila olmaydi. Masalan, men u bilimlarga emas, sizga ishonganman. To'g'risi, o'zi shunchalik dinni chuqur bilib, oilasi bilib turib, odam dinga qarshi nimadir qilib, Xudoga qarshi nimadir qilmaydi degan xullas trenerga bo'lgan ishonchim mani, bilimlarga emas, trenerga bo'lgan birinchi. Chunki yangida bilmaysiz bu nimaligini. Ha, umuman bilmasdim. Shuning uchun mani ishonchim chuqur faqat trener sizni ushlab ketishda anaqa bo'lgan. Undan keyin boshqa variantlar chiqdi. Masalan, birga o'qigan sheriklarim boshqa trenerlarga o'tishdi, nimadirlar bo'ldi. Ha, arzonroq, bo'yli o'zlariga qulayroq. И ular O'zbekistonda masalan любой payt ko'rishi mumkin, bir nima bo'lsa oldiga borishi mumkin. A siz boshqa davlatda bunday olib qaraganda energetik odamsiz-da endi moddiy dunyoda men siz bilan ko'rishmaganman. Biror nima bo'lsa, siz oldingizga yugurib borishda ham ilojisi yo'q, javobgarlik bir nima bo'yicha. Lekin baribir men sizda o'zingizga bo'lgan ishonch borligi uchun shu o'zimni sizga o'sha sizga ishonganligim uchun faqat pulim aytib qiynalib qolaman, pulsiz qolamanmi, nima bo'lganda ham baribir o'sha sizni tanladim. Oxirigacha siz bilan borishni tanladim. Bir qo'rqinchlimikan kurs yakuniga kelib? Yo'q. 4-chi kursni bitirganda nima voyaga? Birinchi kirganingizda, to'rilsalar, to'rtta kurslar aldadik degan narsa chiqib keldimi? Men kursni haqiqiy eng chuqur mazza qilib ishlaganim bu 3-chi kurs bo'ldi. O'shunda men tushundim nima haqida gap ketyapti. Masala nima, qayerga boriladi, qanaqa juda chuqur his qilishni boshladim. Deb olib qaraganda yuragim uyg'ondi-da. Shu paytgacha inson bo'lib yashamagan ekanman dedim. Umuman hayot boshqa narsa ekan. Biz masalan bilimlarda shu narsalar bor, ezoterik bilimlarda. Bular hamma sun'iy ekan dedim. Haligi odam o'zidan yasab ko'rsatar ediki, masalan, kechir degan narsa bor. Ha, kechir, ha. Ani yuragingdan nimadir qil, vali yuragingda erit, nur ber, bir narsa praktikalar bo'lsa, shunchaki yuzakligini tushundim. U joyda haqiqatda u yuragida hech nimani hech nima yuragida unaqa chuqur his qilish bo'lmas ekan, sal pal jichabicha. Bu yo'nalishimga masalan, mana shu aynan masterlik yo'nalishiga o'tishimga oilam hamma qarshi bo'lgan. Chunki bizda singigan-ku, professional diplom bo'yicha ingliz tili o'qituvchisi, sen pensiyaga chiqquningcha mana shu yo'nalishda ketishing kerak. A bo'lmasam qaraganingda och qolasan, sen pensiyasiz qolasan. Sen shuncha yil kontrakt to'lab o'qigansan, mana shu ingliz tilida men уже IELTS nimasida o'qiyotgan bo'lganman. Hali shuncha mehnating bor bu joyda, puling ketgan, vaqting ketgan bo'ldi. Butun umr bitta kasbda ketishing kerak degan tushuncha bo'lgan. Oilamda ham, men jamiyatda ham shu tushuncha bor. Men butunlay ishdan bo'shab ketdim. Oilam qabul qildi shuni. Mayli, deyishdi. Buni hurmat bilan qarashdi-da meni переходimga. Balkim keyin qaytarman ingliz tiliga. Balkim men qaytmay shu bo'yicha ketarman. Balkim keyinchalik men uy bekasi bo'lib ketarman dedi. Men uchun lekin ayol kishi jamiyatda ishlamasa bo'ldi, tugadi degan narsa edi-da. Chunki hamma tomonlama erkinlik yo'qoladi deb o'ylardim. Lekin o'zingiz ham bildingiz, masalan, men hech qanaqa psixologlik qilmayman. Oddiy uy bekasi bo'lib ham o'tirdim. Lekin inson sifatida, ayol sifatida men o'zimni yo'qotmadim. Naborot, juda katta erkinlikka erishdim. Turmush o'rtog'im ham birinchi g'alati, chunki bilasiz, hamma ishdan bo'shagan vaqtda kechqurun o'tamiz darslar. Kechqurun darsda o'tirishingiz qandaydir g'alati.
o'zim dars o'tyapman, уже blogerlik lampalari olingan, turmush o'rtog'imni birinchi vahima kelib chiqdi. TikToker bo'lmoqchimisiz siz? Nima gap? Bu videolar tarqab ketadi xalqqa. Nima bermoqchisiz o'zi? Javobgarligi bor. Ertaga uyimizga kelishadi odamlarga har birta gapirgan gaping uchun degandaqa. Keyin darslarimda oldimda o'tirib eshitishib, keyin bir xilda insonlarda o'zgarishlarni aytib beraman-da. Mandaqa holat deydi, keyin mana holatga o'zgardi. Shunaqa. Keyin uni o'zini kasbidan kelib chiqib ham juda ko'p oilaviy jinoyatlar, masalan, turmush o'rtog'ini kimdir o'ldirib qo'ygan, ayoli o'zini joniga qasd qilgan nimadirlarni ko'radi. И shu paytda hozir juda chuqur o'zini yo'liga hurmati bor, yashab o'tgan yo'liga. Yo'q, mana shunaqa vaziyatda ozgina peririf kerak ekan. Dam olish kerak ekan. Butun umr er-xotin bitta uyda dam olishmasdan yashash kerak degan narsa emas ekan. Efir ketdi. Rasmiy efir emas. Rasmiy efir emas. O'sha o'zlari uchun yangi yo'nalishni ochdi, boshqalarga ham shuni tavsiya berishadi hozir. Nimadir kimdir hayotida bir buzilish ketyaptimi? Yaxshi qabul qiladi. Har qanaqa yoshda bo'lsa, masalan, u chol kampir yoshidami, masalan, 50-60 yoshdami yoki yangi kelin-kuyov yoshidami? O'zi ham aytadi, jicha dam kerakdir balki munosabatlaringizda, deydi. O'shini yashab o'tinglar bir-birlaringiz. Qanchadir vaqt yashanglar. Bilib olinglar, qanchalik bir-birlaringizga keraksizlar, nimalarda xatoliklar ketgan, nimani to'g'irlash kerak. Shuni qabul qilishdi o'zi, turmush o'rtog'im o'zi ham qabul qilishdi. И farzandlarim shunga ko'nikishga, masalan, hozir mani darsim bor, efirim bor, mana bilan shug'ullanib turinglar. Hamma narsa haligi hayotim juda o'zgarib ketdi, lekin nima desa bo'ladi, buni agar yomon yaxshiga bo'lsa, yomon tomonga emas, juda katta rivojga, kenglikka kelindi. Lekin hech kimni barbod qilmagan holatda. Hammani masalan o'ldirib, yo'q, sen kerak emassan bu joyda. Men mana shunda ketishim kerak emas. Hamma bilan munosabat, masalan, ota-onam, turmush o'rtog'im, do'stlarim, farzandlarim bilan, hammasi bilan hattoki unga ko'proq qaysi kurslardan nechta kursimizni bitirgansiz-ku? Ha, sizning nechta kursingizni boshqa psixologlarda ham sizga kelguncha aytganimdek, nechta kurslarimni bitirdim. Men faqat mana shu yaratuvchi ongini o'zimni, chunki indiz bilan ishlaganingiz. Ha. Komil inson sifatida shu kursda ochdim, lekin master sifatida masterlik kursi. Ishonchim oshib berdi. Men yaratuvchi ongidan keyin faqat o'zimga ko'proq nima edi, masterlik ham qilardim, lekin ishonchsizlik bo'lardi. Aytganimdek, menda diplom yo'q-ku degan sal. Lekin master kursidan keyin o'zimni yo'nalishimni topishni boshladim. İşte bunga diplom kerak emas. И hamma psixolog berayotgan narsani berish ham kerak emas. Mani o'zimni patogim bor, o'zimni yaratayotgan yangi yo'nalishim bor и bu natija beryapti. И shunaqa klientlarim bitta konsultatsiya olgandan keyin yozishadi, sms yozadi yoki telefon qiladi. Man dedi, shu darajada o'ralashib qo'rilib qolibman o'zim bilan o'zim. Men quyoshni ko'rmayotgan ekanman, men yomg'irni his qilmayotgan ekanman, men yomg'irni his qilyapman. Men maysalarni his qilyapman, hayot boshqa narsa ekan. Havo, nafas olgan havoyimni his qilyapman. Nima qildingiz meni deyishadi-da. Keyin nima hayron qolamanki, men bu narsani faqat yaratuvchi ongida his qilganman o'zim. Bular qanday, men bitta konsultatsiyamdan keyin shunaqa tabiatni, daraxtni, havoni, suvni his qilyapti. Deb juda hayratga tushdim. Chunki bularga oson bittada kelishyapti degan narsa. Shu to'lqinim shu narsani his qildiryapti. Shu to'lqinim shuni his qilyapti. И og'ir holatda konsultatsiya kelgan insonlar ham bo'ladi. Mana shu joyda bitta konsultatsiyada juda katta ularda o'zgarish. Juda shu aylanib qolandi-da. Bitta konsultatsiyada ular haligi juda javobgarlikda olib, masalan, oila bitta bir nechta kurslarda o'qib chiqishi kerak bo'lmayapsa, bittada qarorni o'zgartirib, keyin dash olib ketish o'zidan, masalan, bittada qarorni o'zgartirish
oldima imkon sizdirdim. Chunki o'zim 10 marta talab konsultatsiyalar olganman, koachinglar olganman, nechta psixologlardan, boshqalardan. Lekin o'sha siz aytgandek, o'zi arzimas narsa, lekin siz yopishib o'tirasiz deganda o'sha ming'irlab o'sha nimamdan chiqmasdim situatsiyamda. O'zimni o'sha nimamga yopishib olib, arzimagan narsalarimda o'tiraverdim. Lekin klientlarda hozir unaqa bo'lmayapti. Umuman boshqacha. Bu shunaqa bera oladigan holat bo'ldingizda oldingidek uzoq meditatsiya qildirib bir nechta konsultatsiya qilishsh bittani o'sha kuch bo'ldi a shu kuch keldida masalan ularga initsiatsiyalar olaman birinchi aytganimdek manga umuman g'alati tushunarsiz narsalar edi lekin hozir shu klientlarim bilan ishlayotganimda mana ko'radigan o'zi men mana fizik ko'zimda shunday tumanlashadida сразу ketaveradi initsiatsiyani man tasavvurdan beraman ko'zimga o'sha tasavvurimga kelayotgan narsalarni o'y hayol fikr shaklida man aytib aytib ketaveraman nima ko'rinayotgan bo'lsa ha yesni видение ha o'sha ko'rinayotganlarni shunday shunday berib ketaveraman и сразу aytganimdek klient bittada holati juda kuchli chunki buni tasdiqlab ham chiqqansiz shunchaki emasda berbordim o'xshaydimi o'xshaydimi emasda и mana o'sha juda og'ir ahvolda bir ikkita klientlar bo'ldi уже u masalan o'zini joniga qasd qilishi mumkin hayotini tugatishi mumkin shu initsiatsiya davomida manda bo'ldiki nurli yo'l ochilganda ularga и tushundim ishonch bilan aytdim yo'q bu o'zini o'ldirmaydi endi baqaga qarab ketadi chunki yo'li ochildi uni u hayotni tanladi o'sha paytda uni bog'lab berdimda endi o'zini kuratorlari farishtalari bilan arxangellari bilan bog'langanda ular уже bu yo'lga qarab ketdi bitta ishda yo'q bitta ishda yo'q shunda o'zim ham hayratda qoldimda bunaqa natija bittada bo'lishiga chunki aytganda o'zimni oddiy savolchalarim bilan man 10 talab konsultatsiyalarda vaqt o'tkazganman soatlab kunlab o'tirganman a u bittada kelyapti сразу qaror baqay o'tyapti plyusga o'tyapti o'zimdan o'zim hayratdaman sodda qilib aytganda o'zimni ishimga o'zim ishona olmay qoldimda o'shandaki master kurs manga yordam bergani o'zimni ishimga ishonchim oshib berdi ungacha baribir haligi aqlda yo'q narsaga o'xshab tuyulishga jicha nimalar kelib turardi ha qabul qiladi gapiryapti bunima deydimi ha ha aynan shunaqa aynan shunaqa bir nima siz san o'zingni avliyo yasab oldingmi avliyolarga keladigan narsalarni san o'zingni ko'rsatib beryapsan ko'rsatyapman deb o'ylayapsan san kechagina sani biz bilardikku bugun avliyo bo'lib qolishing mumkin emas avliyo bo'lish uchun odam 20 yil 50 yil yo'qolib qolib keyin paydo bo'lib avliyo bo'lsa tushunamiz san biz ichimizda turib turib 2-3 yilni ichida sal uzilishda bo'ldingda и boshqa odam bo'lib namoyon bo'lyapsan deyishlari mumkin mana shularda to'liq o'zimni his qilib turganim uchun уже boshqa odamlarda ham shunaqa his kelmaydigan holatga keldim и keyin bu mana o'zingiz ham mana shu retritda ham nima qildingiz karma bo'yicha ikkita o'zim onam olib kelgan edim retritga и nadira holatida birinchi man his qilmagandim o'sha borgan joyimizda Alanya qal'asida lekin his qilmasdan shunchaki gapirib ketaverganman anglamasdan bular holatini kulgili voqea qilib asbatta yashagansiz qarindoshlaringiz bor sizni qarindoshlaringiz bilan nima ular urushishganda ayamladim hali hazillashib hazillashib ketdim lekin keyin dars jarayonida kechqurun bu qiz o'zidek holatlar gapirganda man сразу ulanib ketdimda и aytib beryapman o'sha karmada nima nima jarayonlar bo'lgan nima uchun bunaqa holat ketyapti и bilib turdim keyingi sayohatimiz kemada bular baribir yana nimalardir ko'tariladi kemada chunki ketar paytini ham ko'rgandimda man ularni kemada ketayotgan joylarini ham o'sha uxladi yolg'iz bo'lib qoldi orada o'chib o'chib qoldi
ham bor xalq. Ko'proq yolg'iz bo'ldimki, ham rasmga video yollasa, o'sha o'z bilan qolishga. Ular xalqim keldi, lekin unda yig'ilma kelmadi. Qanaqa bo'ldi? Uchib uchib qoldi-da. Shunaqa narsalar bo'ldi. Hamma xursand bo'ldi, kinoga chiqdi. Unday nima bo'lmadi, faqat ana o'yinlarda ana bu ayolning kesinan kutga nima qilib tashladi, o'sha paytlarda sal qo'shildim odamlarga. Tushunmadim, nima yolg'iz rosa uyda o'tirishgan ko'rdim. Kelganda kechqurun o'sha karmalan ko'rayotganimda man bilgandim o'sha kemada ham bu jicha hali davom etishini o'zim ayamlarkini ham bag'dikini ham o'shani ko'rgan edim. Shunaqa retro haqida gapiringanda. Ha, nima dini nima bo'yicha ham aytmoqchi edim. Juda sayozligini, dini bilimlarimiz biz juda ishonib, o'sha e'tiqodlarim ichkarida ayol kishi bunday bo'lishi kerak. O'zi dinda mana bunaqa deganim juda tor aspektda bir tomonlama ko'rishligini. Aslida biz o'ylaganimizdan ko'ra bu narsa juda keng, hamma tomonlama qaraganda umuman boshqa narsa chiqishini juda chuqur his qildim. Hattoki buni shu darajada mana shu kursda menda ketyaptiki jarayon. Masalan, orada Marumiy haqida tushunchamam yo'q edi. Uni kitoblarini ham o'qimagan edim. Xabaringiz bor, o'tgan yili o'z-o'zida meni Turkiyaga yo'lim ochilib, aynan Rumiyda yashagan joyigacha keldim. И mana shu joyda men tushundim. Mestasilani o'sha yerda his qildim. Biz guruhda edik. Boshqa psixolog ham bor edi, lekin men bu yo'nalishda emas, aynan biz yo'nalishda biz. Men uni Rumiyda o'sha nima desa bo'ladi endi maktabi deymizmi o'sha yashagan o'zini joyiga ana takkasi deydimi o'sha yerga borganimizda universitetda desak ham bo'laveradi Rumiy yashagan shogirdlari bilan darvozani oldida manda shunaqa chayqalish ketyapti tana turibdi lekin ichkaridan chayqalishdi o'ylayapman hozir yiqilib tushaman juda qattiq chayqalish и so'radim hammadan sizlar deb boshlaringiz aylanyaptimi bitta mandami desam yo'q bizda hammasi joyida deyishdi ana shu joyda tushundim agar buyuk odam yashagan bo'lsa energetika saqlanib qoladi necha yuz yil o'tsa ham buni o'zini to'lqinidagi odamlar his qila oladi shu yo'nalishdagi odamlar buni yaxshi his qilishi juda ko'p mani o'sha nima ham kengaytirib berdi hozir ketyapti mana sayohatlarim bo'ladi ora orada aynan bularni rejalashtirmayman shu birdan bo'lib ketadi bir oyni ichida ham bo'lmaydi juda tez holatda masalan odam bir narsaga bir yil rejalashtirishi mumkin ayniqsa chet davlatga chiqishga yoki bo'lmasam qayergadir borishga mana bir haftada to'g'ri amalga oshib ketadi bu narsa nima borishim kerakligi uchun yo'llar ochilib o'z o'zidan boraman hattoki bu retritga retrit e'lonini berganingizda man rosa taklif kiritdim boshqa davlatda bo'lsin man chunki ja hali unaqa sayyoh emasmanda borgan davlatimga qayta bormay boshqa davlatlarni ham o'zimga kashf qilay degan narsa bo'ldi lekin aynan boshida alanya mana shu davlat taklifi berildi и keyin baribir aylanib kelib yana shu alaniyada qolindida oxirisida и ishonchim ham yo'q edi borishimga chunki nima bemalol ishlayotgan edim sayohat uchun aytganimdek man rejalashtirmaganman pul ham yig'maganman hech nima bo'lmagan lekin nimaga borishimni ham bilmayman ну aytyapman bormasam endi ustozim xafa bo'ladida xuddiki siz uchun kelayotgandekda ustoz shuncha o'qidim jonli ko'rishishim kerakda ustozim bilan deb хотя бы anavi kursimni master kurs sertifikatini olib ketarman deb o'ylayapman и oxirisida aytyapsiz yo'q sertifikatni bu safar bermaymiz hali to'liq yakunlamadilaringiz deyapsiz u ham даже sertifikat uchun kelayotganim ham bekor bo'lib ketyapti nimaga borayotganimni o'zim bilmayman и o'sha vaziyatda o'z o'zidan shu safarimizga uch kun qolganda turmush o'rtog'im aizlarni ham olib keting deb turib olishdi bizda kelinimiz jijili degan anaqa farzand ko'radigan holati и aytmoqchi bu mani o'qishim oilamni ham umuman o'zgartirib yubordi qarindosh urug'larimni juda katta kenglikka olib chiqdi hamma tomonlama turmush o'rtog'imni oilasini o'zimni oilamni o'sha ukamni hayotini juda kuchli o'zgartirib yubordi juda katta kenglik berdi
И мен ата-анам узак режалаштыра битта нәрсәгә бердән карар кылышмады. Ләкин мен оқышка шу дәрәҗәдә баргым келяпты ки, тормыш ортам аязлар белән барыйм дишкәндә, Aslında ki, bitti şu ayağımı alıp getişim kereyim. Eğer ben hazır Uzbekistan'daki hem ahalini 34 milyonu alıp getesem bir gün, ki gün barazan diyeceğim, kurtarıp alıp getirdik on derecede kısık yapıp. Şu derecede barış ki işte yok. Bar, içki arada. Lekin akılda çıkar alma yapmam. Nemege barmakçılıgım ben. Çünkü şunca kursla okudum. Yani nemege barama indi. Degan narsa turibdi. Xuddiki hamma yoqda ishlab tashlagandek. Men hech qanaqa ishlamaydigan bir yondiruvchi savolim yo'q. Meni bezovta qilayotgan. Lekin ichkarida shunchalik. Aytibman, agar O'zbekistonda olib ketishing kerak deyishsa, men hammani qo'limda ko'tarib ketamanmi? Nimadir qilib bo'lsa ham olib keladigan darajada ichki kuch sezyapman. Ki ayamga telefon qildim. Undan oldin o'zim shu retritga borish uchun retrit. Retritcha tashkil qilgan edim. Retritimda shunaqa praktika qildirgandim. Aynan Antaliyaga borish bo'yicha ishtirokchilarda. И ayam ham qatnashishgan, to'liq o'qib shu kursda. И men o'yladim, ayam endi Antaliyaga borisharmidi? Ha, shunchaki yozdi qo'ydi, mayli qatordan qolmasin, hamma qilyapti. Yoshlar boradi-da deb o'ylagan edim, lekin o'sha vaziyatda 3 gün qolgan telefon qilyapman, telefonini olishmaydi, olishmaydi. Keyin oxirogunda, "Aya, bo'ling, tayyorlaning siz Antaliyaga ketyapsiz men bilan." desam, hayratda ayam. Xabar yo'q o'zini chiqib ketishayotganidan. Keyin bu joyda albatta dadam bilan, turmush o'rtog'im bilan qolgan yana munosabatlarimni ishladim. Juda chuqur yana retritdan oldin men ishlayapman-da, как будто endi retritda oladigan narsam qolmadi, ishlab ketyapman, hamma yo'q deb o'ylayapman retritda energetikasida. Keyin shunaqa qilib onamni ham olib keldim. И kelgandan keyin tushundimki, o'zi onamni ham aslida bu joyda juda katta vazifasi bor, o'zi ruh sifatida juda katta qiladigan ishlari borligini, inson sifatida ham juda katta ochilish kerakligini bildim. И men uchun o'zimni ham juda katta o'stirib berdi. Chunki masalan, aynan bu jarayonda, retrit jarayonida biz bilamiz juda ko'p savollar ko'tariladi. Bunaqada yolg'iz yashab o'tish osonroqda, yaqin insoningiz bilan yashab o'tgandan ko'ra. Yaqin insoningizni yo o'zingizni qabul qilmayotgan qismlaringiz chiqib qolganda og'riq juda kuchli bo'ladi. Begona bilan bo'lsa, işte, begonada retritdan keyin ko'rmayman yo nimadir deyish mumkin. Aynan onam bilan shu ko'tarilgan qismlarimizni sevgida eritib saqlab qolaldik. И darslar jarayonida shu darajada ongli holatga kelibsizki, onam menga umuman xalaqit berishmadi. Siz aytdingiz, onangiz bilan deyarli gaplashmang. Siz to'liq diqqatingizni mana shu darslarga qarating dedingiz. Onam begona davlatda birinchi marta bo'lishlari edi bu Antaliyada. Juda o'zini yaxshi his qilib, menga yopishmasdan bemalol o'zlari bilan o'zlari shug'ullanishib dam olishib turishdi. Masalan, ko'p onalar bizda shunaqada yopishib oladi qiziga, "Sansiz men o'tiralmayman, ovqatlanolmayman, bir joyga chiqaolmayman, yur yur" deb yetalab haligi bir biridan ajralmas, xuddi yosh bolacha ko'rinishdi. A bizda onam juda erkin tutdi o'zini, menga rosa ham ha kutmagandim. Bunchalik tushunishlarini, bunchalik onam kenglikka chiqishlarini o'ylamagan edim. Qandaydir pretenziyalar ko'tarilib ketadi deb o'ylagan edim. Juda yaxshi yashab o'tdik. Umuman tanishmaslik kerak. Shunaqa, juda katta natijalar bo'ldi. Juda ko'p narsalarda sho'rvam ko'piga chiqdi-da. Olib tashlaydigan joylarimni bilib oldim. O'zimcha hamma yog'imni ishlab tashladim-ku, nimaga boraman deyotgan edim. Aynan nimaga kelganliklarim juda yaxshi bo'ldi. Yer bilan ulanishga kelib qolasan. Ha. Uchib qakda juda ilohiy nimaga berilib ketibmanda, ba'zi yerdagi narsalarga muammo emas, bular bilan ishlash shart emas deyotgan qismlarimni juda yaxshi ko'rib oldim. И bu nima bilan haqiqatda ruhiy
bilimler bilen yerdikini şimdi uygunlaştırır. Aynen yukarı tolkunlar bilen yerde tolkunlarını uygunlaştırıştı. Cemiyet bilen uygunlaştırken bir şey etken değiller de. Cemiyette onzul kalbiyen de bulur. Kınar etken değiller. Mastaş olmayı, yerde ornizde toparmayı kınar etken değiller. Hahlamayayım bunu. O da yaşıydı da yukarı anda hayat yaşıydı. Bu kakta bir manada cemiyetin kör kılıçtık tüyle etken, böyle etken eken, o zikiyet etken eken. Endi bemalol ol. U tomonda ham, bu tomonda ham. Chastota tushib ketmasdan o'zim saqlagan holatda ketaveraman. Sizga ham cheksiz minnatdorman. Necha yil deganda uchrashdik. Primoyda to'kinib qarayman. Mayli. Xo'sh, buni o'qib turaylik, taraf chiqib olaylik. Yok, şuna sıkmaydı. Zile çenlerini basıp vereyim. Ki abloşka koyuyor. Kuruşmasa kuruşmaz. Turada. Yok, ne kesin kesin oladı ki de çöğünüyor. Kendi devam etmemiz ki inge iştirakçıyla bilen. Hazırca yakınlattıramız.